Endarzon narxlarda O'zbekistondan Rossiyaning Krasnodar, Rostov-na-Dono, Volgograd, Saratov, Sochi, Krim, Stavropol shaharlariga avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Zilzila qurboni bo'lgan andijonlikning jasadi O'zbekistonga yuborildi. Turkiyada yuz bergan zilzila oqibatida vafot etgan aslan andijonlik 56 yoshli fuqaroning jasadi O'zbekistonga yuborildi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasining Istanbul shahridagi bosh konsulxonasi xabar berdi. Qayd etilishicha, u Turkiyaning Hatay shahrida vafot etgan. Uning jasadi 11 fevral kuni Istanbul aeroportidan Farg'ona shahriga yuborilgan. Ma'lumot uchun, hozirda ushbu viloyatdagi qidiruv-qutqaruv jarayonlariga jalb etilgan o'zbekistonlik qutqaruvchilar o'z ishini davom ettirmoqda. Turk epimedium asali erta bo'shanishni davolashning eng yaxshi usuli hisoblanadi. Uning ayollarga ta'siri homiladorlik ehtimolini ko'paytiradi, tanani energiya bilan ta'minlaydi, miya va xotira hujayralarini faollashtiradi.